Qalbimda gullar ochila boshlar, quvonchim ko'kka sochila boshlar, chunki sen borsan, mening ertagim, xayollarim sensan. Tunlarim kunga aylana boshlar. Alo. San achini Uzum Market variantisi istadingmi? Ha, haliyam shu fikrdaman. Xonaga kirdi. Nimaga? Voy, kir. Kirdim. Endi потолок ka qarab yotib ol. Nimaga? Hop, yotgin. Bor bo'lgim kelar orzularingda, bor bo'lgim kelar xayollaringda, sen bilan go'zal. Qali? Zo'r. Romantika turizmiga tushdi. Radarga tushdi. To'lab qo'yarsan. Kelar.